Assalomu alaykum, aziz mijozlar. Spark avtomobilimiz tayyor bugungi Max Tuningdagi. Bu Spark avtomobilimizga ko'rib guvoh bo'lib turibsizlar. Слепой zonalarni o'rnatib qo'yganmiz. Bundan tashqari Malibu 2 original rul hamda Tracker 2 barlarni аккуратный qilib o'rnatib berganmiz bu Spark avtomobilimizga. Xo'p, обзор qilib beramiz. Malibu rul полный круиз контроль, multimedialar ishlaydi. Tracker 2 barimiz ham mana скорость ga tushishlari. Скорость ga tushishlari мощный. Xo'p, ручной qo'lda bo'ladi. Sizlarlar bemalol borib keladi. Sizlarning обогрев knopkalari mana bu yoqqa o'rnatilgan. Ko'rasizlar, mashina chiqqan. Беспроводный zaryadkasi ham bor. Shuni telefonni otaverasizlar, zaryadka olib yotaveradi. Подсветка si бирюзовый rangda, ikkita подстаканники, pul so'radigan joylarigacha ham bor, xudo xohlasa. Tayyor holatda bu Sparkimiz.